Bitta narsa ko'rsataymi, do'stlar? Mana buni qaranglar. Hoppa. Bitta baho berib qo'yasizlar, 30 talik joylashganiga, do'stlar. Qolipdek tushdi 3 ta balonimiz. Trekker mashinaga 3 ta 30 talik o'rnatib berdik, tayyor qildik mashinani, xudo xohlasa. Bagajimiz to'liq holatda turibdi. Trekkerda yuradigan akalarga jo'natib qo'yamiz bu videoni. Mana shunday holatda joylashadi. Balon. Oldi tarafi jihozlar doimgidek original jihozlar bilan jihozladik. Заправка qiladigan kranimiz. Аккуратно, идеально qilib joylab berdik. Do'stlar, aloqa chiqaverasizlar. Metan propan xizmati doim xizmatdamiz. Har qanday mashinaga gaz o'rnatib beramiz. Ruslan gaz sifatli xizmat taklif qiladi.